davlatning imiji xorijdan kuchli, qalami o'tkir, umuman kuchli bilimga ega bo'lgan yetakchi mutaxassislarni olib kelish bilan emas, balki mana shunday mutaxassislarni yetishtirib chiqarish bilan o'lchanadi. Kerak bo'lsa xorijliklar bizdan mana shunday mutaxassislarni so'rash lozim. Go'yoki rivojlanganlik darajasi import hajmi bilan emas, balki eksport darajasi bilan belgilanganidek. Bunday mutaxassislarni yetishtirib chiqarishda esa albatta ta'lim tizimi muhim hisoblanadi. Bu jarayonlarda esa ilk kerakli dargoh albatta maktab. Assalomu alaykum. Mana shu ulug' degan sifatga hamma maktablar ham munosibmi? Sohadagi yutuq va kamchiliklar haqida bugun suhbatlashamiz. Mazkur mavzuga doir mutaxassislarni bugun studiyamizga taklif etganmiz. Dastlab e'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. Bugungi kunda yangi O'zbekiston maktab ostonasidan boshlanadi degan ezgu g'oya asosida mamlakatimizda ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan maktablar soni 10182 taga, o'quvchilar soni 6,410,119 nafarga yetdi. 37 maktab filiallariga umumiy o'rta ta'lim maktabi maqomi berildi. Maktablarning 1-sinfiga 689,726 nafar bolalar qabul qilindi. Maktab o'quvchilarining oliy ta'lim muassasasiga kirishdagi o'rtacha bali 77,1 balga yetkazildi. Masofadan yoki bir darcha tamoyili asosida davlat xizmatlari joriy etilishi natijasida 974,778 nafar bitiruvchiga 9- va 11-sinflar uchun elektron shahodatnoma berildi. 97,545 nafar o'quvchi maktabdan maktabga ko'chirildi. 67,070 nafar fuqaroga shahodatnoma dublikati berildi. 2022 yilda 22,812 nafarga yetgan. 1-sinfga o'quvchilarni masofadan qabul qilish tizimi 1,160 maktabga tatbiq etildi. 500 maktabda prezident maktablarining baholash tizimi, 135 maktabda tanlov fanlari joriy etildi. Bundan tashqari 563 maktabda qurilish ta'mirlash amalga oshirildi va qo'shimcha 118,600 yangi o'quv o'rinlari yaratildi. Mavjud 114,800 o'rinli binolar mukammal ta'mirlandi. Xo'p bo'ladi. Va lavhada ko'rganimizdek, ta'lim tizimida, aynan maktab ta'lim tizimida erishilayotgan yutuqlar, amalga oshirilayotgan ishlar yo'q emas, katta hajmda deb bemalol ayta olamiz, lekin bugun qilinishi lozim bo'lgan ishlar ham bor. Albatta, aytib o'tganingizdek, sohada erishilayotgan yutuqlarga qaramasdan xalq ta'limida bir qator muammolar mavjud. Keling, mana shu muammolarga bugun birgalikda yechim topamiz. Araboy aka, assalomu alaykum. Ilk savolimiz sizga. Hozirda maktab bitiruvchilarining deyarli yarmi mehnat bozoriga hech qanday kasbiy mahoratga ega bo'lmasdan kirib kelmoqda va sohada kasbga tayyorlash bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Avvalambor, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozirgi kunda bilamiz, hozir yangi yo'nalish bo'yicha maktab ta'limi yangi yo'nalish bo'yicha harakatlanmoqda. Ya'ni oldin faqat nazariyaga asoslangan maktab ta'limi bo'lsa, hozir ko'proq kompetensiyaga asoslangan, ya'ni hayotda har bir o'quvchi qo'lga olishi mumkin bo'lgan qandaydir kompetensiyalarni egallashiga yo'naltirilgan ta'lim tizimi yo'lga qo'yilmoqda. Aynan shu maqsadda hozirda bizda o'quvchilarimiz 10-11 sinflardan boshlab ma'lum kasblarga yo'naltirish uchun harakatlar yo'lga qo'yilgan. Maktablarimizda hozir pilot ravishda o'quvchilari o'zlari tanlagan sinflarda berilgan kasblar bo'yicha yo'nalishlarini tanlab, aynan o'sha kasblarni chuqurroq o'rganib, o'zlarini keyinchalik bitirib ketganda bir kasb o'rganish va bunga qo'shimcha ravishda o'sha kasbni biznesga aylantira olish uchun o'quvchilarimizga, bu albatta akademik yo'nalishdan tashqari, aynan shunday imkoniyatlar hozirda yaratib berilmoqda. Katta rahmat javoblar uchun va Qodir aka, sizga yuzlanmoqchiman. Bugun xalqaro tan olingan baholash tizimlari orqali o'qituvchilarning va o'quvchilarning bilimlari qay darajada baholanyapti? Avvalambor, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Juda ham qiziqarli savol bo'ldi. Keling, ushbu savolingizga o'sha xalqaro baholash dasturlariga O'zbekistonni kirib kelishi bilan boshlaydigan bo'lsak, O'zbekiston xalqaro baholash dasturlariga 2018 yildan buyon Vazirlar Mahkamasining 997 sonli qarori asosida ish boshladi va unda xalqaro baholash dasturlari PISA, Peerless, TIMSS, TALIS singari xalqaro baholash dasturlari o'tkazildi. Ma'lumot uchun, boshlang'ich sinf o'quvchilarini baholash Peerless tadqiqoti 2021 yilda o'tkazilgan bo'lsa, PISA tadqiqoti 2022 yilda o'tkazildi. Va yaqindagina 2024 yili aprel oyida TALIS tadqiqoti o'tkazildi va oldimizda PISA 2025 tadqiqotining tajriba sinov jarayonlari turibdi. Unda mamlakatimizdan tanlab olingan 83 ta maktablar ushbu tajriba sinovida ishtirok etishadi va ushbu tajriba sinov jarayonlari 3-maydan 18-mayga qadar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Katta rahmat javoblar uchun.
va bugun sizga yuzlanmoqchi edim. Masalan, maktabda faoliyat olib boruvchi inson sifatida bugungi o'zgarishlarning qaysilari eng muhim bo'ldi deb hisoblaysiz va yana qanday o'zgarishlarga qo'l urishimiz kerak? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Avvalambor, yuqorida aytib o'tganlarning barchasi maktablarda tashkillashtirilgan. Hozir yonimizda bular aytib o'tdilar, ekspertlarimiz maktablarda ikkita kasb va qo'shimcha tillar o'rganib, maktabni bitirguncha ma'lum bir kasbga ega bo'lish bu maktablarda prezidentimiz tomonidan tashabbuslari bilan joriy qilindi. Hozirda Chilonzor tuman misolida oladigan bo'lsak, ma'lum maktablarda ushbu yo'nalish yo'lga qo'yildi. O'quvchilarimiz maktabni bitirguncha kasb yoki qaysidir hunar egasi va qo'shimcha ingliz tili, nemis tili, arab tili va hokazo tillardan o'rganib maktabni bitirib chiqishmoqdalar. Bular nemis tili, xitoy tilini o'rgangan paytlarida o'sha o'zlarini o'rgangan kasblari bo'yicha tadbirkorlik asosida chet ellarda o'zlarini ko'rsata olishga. Xo'p, yana bir savol. Maktab bitiruvchilarining oliy ta'lim muassasalariga tayyorlanish, ya'ni kirish darajasini yaxshilash borasida qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Nimalar qilinmoqda? Araboy aka, marhamat. Aytishimiz mumkin, bizni asosiy maqsadimiz oliy ta'limga faqat tayyorlash emas. Maktabning vazifasi bu o'quvchilarni faqat oliy ta'limga yo'naltirish emas, balki o'quvchilarni hayotda o'z yo'lini topish, yo'nalishini aniqlashtirish. Ya'ni oliy ta'limga kirish bu maktabda eng asosiy katta yutug'i hisoblanmaydi. Eng katta yutug'i har bir shaxs jamiyatda o'z rolini topa olishi. Ya'ni oliy ta'limga kirish uchun ham albatta bizda agar shunga qiziquvchi yo'nalishlar uchun akademik yo'nalishlar ham tashkillashtirilgan. Ya'ni o'quvchilar yuqori sinflarda o'zlariga ma'lum bir yo'nalish, ya'ni aniq fanlar bo'yicha yoki tabiiy fanlarda, aytaylik, kimyo-biologiya yo'nalishini tanlab, aynan shu yo'nalishni chuqurroq haftada ko'proq soatlar asosida o'rganishi va o'zini tayyorlashi mumkin. Ya'ni shunday imkoniyat hozirda tashkil etilgan va agar bu narsa yaxshi yo'lga qo'yilgan tarzda boshqa maktablarga ham tarqatish rejasi bor. Katta rahmat javoblar uchun va bugun studiyamizda ustozimiz O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti rektori professor Sherzodxon Qudratxo'ja ham ishtirok etyaptilar. Assalomu alaykum ustoz, xush kelibsiz. Bugun ko'ramiz, maktablardagi ta'limdan tashqari oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun davlat test markazi o'sha imtihonlardan o'tish uchun repetitorga borib tayyorlanayotgan maktab o'quvchilarini ham ko'ramiz. Qachon biz mana shu maktab ta'limini o'zi bilan oliy ta'lim muassasalariga shundoq kirish imkoniyatlari oshishi mumkin o'quvchilarda? Buning uchun nimalar qilishimiz kerak deb hisoblaysiz? Men siz fikringizga qo'shilaman, to'g'ri aytdingiz. Maktabni asosiy vazifasi faqat bolani oliy o'quv yurtiga. Masalan, Turkiya, boshqa shunga o'xshagan davlatlarda ko'rsangiz, oliy ta'lim kiradiganlar foizi kam. Bizni bugun tashvishga soladigan ba'zi bir jihatlar bor. Masalan, men sizga aytaman, bir hafta burun O'zbekiston aholisi 37 million bo'ldi. Buni tabriklaymiz, juda yaxshi. Va hisob kitoblarga qaraganda bir kunda O'zbekistonda 2000 ta chaqaloq tug'ilyapti. 2000 ta chaqaloq degani odam o'ylantiradi. Biz buni agarda shu raqamni kelib chiqadigan bo'lsak, bu 1 million odamga yaqin, 1 millionga yaqin odam bizga dunyoga kelyapti. Mana 37 million va biz bu degani bizda bugun men bugun ertalab bordim, maktabgacha ta'limda qancha joyimiz bor? Bugun qamrov qanday bo'lyapti? Ikkinchi masala, bugungi maktablarimiz bizga yetarlimi yo'q? Ikkinchisi, mana Milliy gvardiya bolalarni maktabga yopib berdi, ichkariga kirgazib berdi, davomat yaxshi bo'lyapti. Lekin savollarning savoli, bugun shu eshiklar yopilgandan keyin Milliy gvardiya bu davomat yaxshi bergandan keyin bizning o'qituvchilar bolalarga yaxshi dars o'tyaptimi? Bolalarni ehtiyojini qondiryaptimi? Aqliy ehtiyoj, bolalarni ilmga, bilimga bo'lgan tashnaligini qanday kreativ yangi pedagogik usullar bilan qilyapti? Bolalarga kerak bo'lgan fizika bo'yicha yaxshi o'qituvchilar bormi? Kimyo bo'yicha bormi? Shuning uchun men o'ylayman, bugun va siz savolingizga javob, men endi savolga o'taman. Bu qanday? O'sha bizda maktabdagi bilimdan qoniqmasdan, endi bizda o'zi ko'p gap ketyapti, biz test tizimini ham isloq qilishimiz kerak. Aslida. Esizdami, Omonulla Madayev gaplari bo'lardi, Alloh rahmat qilsin. Bolasi yo'qlar testni o'ylab topgan. Esizdan malikam? Shu gapda qanchadir jon bor. Bugun testlar qayta ko'rib chiqildi, soddalashtirildi, kerak emas bloklar olib tashlandi. Lekin shu bilan birga bugun biz ko'ryapmizki, mana o'tgan yili bo'ldi, O'zbekistonga o'sha maktabni bitirganlar 49% ikki baho bilan bitirgan. 49-2. Bu yomon raqam. Achinarli holat. Achinarli holat. Uch emas, ikki. Shuning uchun bugun bu yerda men xohlardimki
Bizchi odatimiz borda, mana bugun ham etdim ertalab bog'chaga borganda. Bolamizni bog'chaga chiqaramizda o'ylaymizki, bog'cha til markazi. O'sha tilni o'rgatish kerak bolamga. Yapon, o'zbek, rus tilini o'rgatish kerak. Bolani bog'chaga chiqaramizda kecha Shoir Isakov o'zimizga nima dedi? Bitta savol beribdi psixologimizga. 4 yoshda 4 yoshli bolani repetitorga bergani haqida va uni o'zlashtira olmayotgani haqida savol kelgan. Biz o'zimiz akademik bo'la olmadikmi? Bolamiz akademik bo'lishni xohlaymiz, bu tabiiy. Lekin bu degani bola 4 yoshda akademik bo'lish boshlamaydi. Bola 7-8 yoshgacha o'ynash kerak, kulish kerak, tashqi dunyo tushunish kerak, O'zbekistonni idrok qilish kerak, tuproqni ushlash kerak, kopta tepish kerak, xato qilish kerak, motorikani rivojlantirish kerak, ranglarni tushunish kerak, bayroq tushunish kerak, millat tushunish kerak-da. Shuning uchun aytmoqchi bo'lgan gapim bu maktab, bu vazifalarni to'g'ri qo'yishimiz kerak. Endi yana shunaqa mo'jiza borki ota-onalarimizda, bilasizmi qanaqa mo'jiza? Bolamni maktabga berdimmi, men uyda o'tiraman, bo'ldi. Buni o'qituvchisi o'zi bundan akademik qiladi. Yo'q, yo'q. O'sha eng ko'p Nobel mukofoti chiqaradigan mamlakatlarda maktab bilan ota-onalarni uzviy aloqasi bor. Mana bizada bir oyda bir, balki 2 oyda bir ota-onalar majlis qiladi. U yerda nima masala ko'riladi? Masala ko'rilardi. Biz payt forma, sochni kaltakultaligi, yoki ham audit o'sha sinfni bo'yash, remont, tashkiliy masalalar. Tashkiliy masala, bu muhim emas. Biz bugun birinchidan ota-onalarni hammasini maktabga borishini ta'minlashimiz kerak. Ikkinchisi, biz bir narsani ajratishimiz kerak. Maktabda ta'lim beriladi. Tarbiya uyda beriladi. Endi afsus, bir qadar qanchadir odamlar bolaga tarbiya berishga qurbi yetmaydi, aqli yetmaydi, bir bilimi yetmaydi. Mana shunaqalarga maktab bugun yordam beryapti. Chunki tasavvur qiling, bitta sinfda 40 ta bola bo'lsa, 45 minut daqiqa dars bo'lsa, bola ba'zida 45 ta bo'ladi, o'qituvchi 1 minutdan gaplashishga ulgurmaydi hammasi bilan. Qanaqa tarbiya beradi unga? Shuning uchun yana bir gap aytaman, bizda bugun jamiyat, fuqarolik jamiyat, ota-onalar bolasini maktabda o'qish qanday bo'lyapti? Uni sinf o'qituvchisi ismi kim? U maktabda darslarni qanday o'zlashtiryapti? Fizikadan aqli yaxshiroqmi yoki kimyodan aqli yaxshiroqmi? Matematikadan kuchlimi, geometriya yoki menga o'xshab adabiyot, tarix, gumanitariymi? Agar menga o'xshasa, unaqada biz gumanitar, ya'ni tarix, ona tili, jo'grafiya fanini rivojlantiramiz. Lekin bolasi matematikaga qiziqsa, biz gumanitardan sal uni cheklab, ko'proq e'tibor bunga berishimiz kerak. Va biz har bir bolaga noyob individ sifatida yondashishimiz kerak. Va ota-onalar o'ylaydiki, mana maktabga berdim, davlat maktab yoki xususiy maktab. Eng katta fojia bugun xususiy maktablar ham bor. Xususiy maktablarga beradi, bolani ertalab 8:30 olib borib tashlaydi, kechqurun 5 ta olib ketadi, 6 ta. Va o'ylang, uyga keladida yana o'zini telefonda o'tiradi, nima bo'ldi? O'rtog'i bilan telefonda gaplashadi. Qaynatasi bilan gaplashadi, qaynona bilan gaplashadi, qo'shnisi bilan gaplashadi. Bola borligini 10-chi kuni eslaydi. Bolani savoli bo'ladi. Mundoq keladida oldiga yaqinroq keling. Ona, ona deydi. Bu osmon nimaga yashil, ko'k rang? Nimaga maysa yashil rang desa, bor deydi. Bor, bor deydi. Ana, ota-onangdan so'ra, o'qituvchingdan so'ra deydi. Men nima javob berishim, o'qituvching javob bersin. Tushunyapsizmi? Boshqa men Nobel mukofoti chiqqan millatlarda, yahudiy millat boshqa. Har bitta savoliga to'g'ri javob beradi. Har bittasiga ona javob beradi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun bugun bizda ota-onalar mo'jiza kutmasin. Do'stlar, mo'jiza shunday bo'lmaydi. Mo'jiza ustida ishlash kerak. Ota-onalar ham harakat qilish kerak. Sizdami gap bo'lardi, mana domla sizdan. Yostig'ing tegi kichik bola aytardi, sumalak tosh qo'yib yotsang, ertalabgacha bahoying 5 bo'ladi yoki dars yodlaysan. Bular hammasi mo'jiza. Mo'jizalar hayotda bo'lmaydi. Va rahmat javob uchun. Hozir sun'iy intellektning savoli bor. Marhamat. PISA tadqiqotlarining natijalariga ko'ra o'quvchilarning funksional savodxonligi yetarlicha rivojlanmaganligi, ya'ni ta'lim jarayonida olgan bilimlarini real hayotiy vaziyatlarda keng qo'llay olmaganligi namoyon bo'ldi. O'qish savodxonligi bo'yicha o'quvchilar o'rtacha uzunlikdagi matndan asosiy g'oyani aniqlash haqida fikrlarini yurita olmagan. Tabiiy fanlar savodxonligi yo'nalishi bo'yicha aksariyat o'quvchilar hodisalarni ilmiy jihatdan ifodalay olmagan. O'quvchilar bilan sodir bo'layotgan bu muammolarga qanday omillar sabab bo'lmoqda? Javobni barchadan eshitsak bo'ladi. Sizdan ham dastlab. Juda ham yaxshi savol kelibdi. Aynan shu savolga javob berishdan oldin bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak. PISA 2022 tadqiqoti natijalarini Fransiyaning Parij shahridagi OECD tashkilotida, ya'ni iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkilotida tahlillarni amalga oshirildi va ushbu jarayonda o'zim yetakchi tahlilchi sifatida qatnashdim. Va nafaqat O'zbekiston natijalari, balki dunyo mamlakatlari PISA tadqiqotidagi natijalarini tahlil qildik va juda ham o'rinli savol, ya'ni o'quvchilarimizda nima sababdan funksional savodxonlik rivojlanmagan? Sababi maktablarimizda asosan darslarda
o'quvchilarni yodlab olishi, ya'ni ularni eslab qolgan ma'lumotlarinigina qaytadan aytib berishlari baholangan. Endi bu tizimdan boshqacharoq o'qish tizimiga o'tishimiz kerak. Ya'ni o'quvchilarimizni egallagan bilimlarini amalda qo'llay olish qobiliyatlarini, kompetensiyalarini rivojlantirishimiz kerak bo'ladi. Jumladan hozirgina savol berildi, o'qish savodxonligida uzun matnlarda foydalana olmaslik. Chunki bizda asosan test bo'lardi, ya'ni matnni o'qish, keyin test berilardi, bitta javobni tanlash kerak. U butun matnni ma'nosini tushunib, fikrlab javob berishi talab etmaydi. Ya'ni o'quvchini mustaqil fikri birorta javobni belgilaydi, xolos. Lekin PISA tadqiqotlarida o'quvchini mustaqil o'zini fikrini bildirish kerak bo'ladigan savollar bor. Ya'ni unda variantlar berilmaydi. Ya'ni uning uchun o'quvchi butun matnni o'qib tushunishi kerak. Jumladan mana tabiiy fanlar yo'nalishiga keladigan bo'lsak, bunda ham tabiiy fanlar bilamizki, bir nechta fanni o'zida mujassamlashtiradi. Hozirgi ustozimiz aytib o'tganlaridek, kimyo, biologiya, fizika fanlarini bu fanlarda ham o'quvchilarimiz asosan o'sha bilamizki, kimyodan moddalarni yodlab olish yoki bo'lmasa biologiyadan hayvon turlarini yodlab olishga asoslangan bo'lsa, endilikda ta'lim tizimimizda shu narsaga e'tibor berish kerakki, ya'ni egallagan bilimlarni real hayotiy vaziyatda qo'llay olishlari kerak. Va bu bo'yicha tizimda ishlar olib borilyapti. Bugungi kunda bu bo'yicha tizimda ishlar olib borilmoqda albatta va shu o'rinda ta'kidlash o'rinliki, o'zimiz Finlandiya davlatiga tashrif buyurganimizda ekspert tomonidan shunday aytilganki, sizlarda shunday ta'lim berilyaptiki, uni bugun Google'dan ham topish mumkin deyapti. Ya'ni qachon jahon urushi bo'lgan yoki bo'lmasa bu moddaga bu moddani qo'shsa qanaqa bo'ladi yoki kalkulyatordan foydalanish. Bu narsa telefonda yoki bo'lmasa kalkulyatorda ham bor-ku. O'quvchilarga bugun o'sha bilimlardan qanday foydalana olishni o'qitish kerak degan tavsiyani bergan. Va ushbu savolga qisqa tanaffusdan so'ng yana qaytamiz. Yana ham to'liqroq javoblarni olishimiz mumkin, marhamat. Talk show'ning keyingi daqiqalarida ta'lim muassasalarida ijtimoiy himoyaga muhtoj o'quvchilar uchun sharoitlar qay darajada ekanligi, open budget o'qituvchilarning ovoz yig'ib yurgani majburiy mehnatning zamonaviy ko'rinishimi, bugungi kunda maktablarda professional kadrlar yetishmayotgani borasida fikr almashiladi. Renessans minbari, muhokamalar markazi. Talk show'ning ilk daqiqalarida xalqaro tan olingan baholash tizimi haqida suhbatlashildi. Yurtimizda ta'lim sohasini rivojlantirish uchun qanday ishlar amalga oshirilayotganligi mutaxassislar tomonidan ta'kidlandi. Viloyatlar kesimida bugungi kundagi ta'lim sohasi qay darajada ekanligi ekspertlar tomonidan jonli efirda muhokama qilindi. Ta'lim sohasiga doir fikrlar bizning minbar atrofida davom etadi. Renessans minbarida muhokamalar davom etadi. Va arab bo'yiga dastlab sizga yuzlanmoqchi edim bir savol bilan. Dastlab mana shu davomat tizimlarini yo'lga qo'yish uchun, davomatni yaxshilash uchun Milliy gvardiya xodimlari maktablarga biriktirilgan vaqtda ijtimoiy tarmoqlarda ba'zilar endi o'quvchilar Milliy gvardiya xodimlaridan go'yo qo'rqishyapti degan fikrlarni ham bildirishgandi. Bu fikrlar qanchalik asosiy bo'lishi mumkin va bugun ushbu holat, ya'ni Milliy gvardiya xodimlarining biriktirilishi davomatni qay darajada yaxshilay oldi? Avvalambor aytib o'tish kerak. Menimcha Milliy gvardiyadan qo'rqishda hech qanaqa asos yo'q. Milliy gvardiya bu bizning xavfsizligimiz. Aynan biz qo'rqmasdan yashashimiz uchun xizmat qiluvchi insonlar. Aynan doimiy bizni himoya qiluvchi insonlar. Bu hech qanaqa terroristik tashkilot emas yoki odamlar qo'rqish uchun o'ylab topilgan tashkilot emas, balki odamlarni xavfsizligi, tinchligini saqlash uchun o'ylab topilgan tashkilot va bu tashkilot asosiy maqsadi qo'rqitish emas, aynan himoya qilish o'quvchilarni. Bu faqat o'quvchilar qo'rqishiga olib kelmaydi. Mening fikrimcha, bu o'quvchilarni yanada maktab hududida xavfsiz bo'lishi, ota-onalari o'zlarini o'quvchilarni maktabga jo'natgandan keyin hech narsadan qo'rqmasdan, masalan, o'quvchilar xavfsizligini ta'minlanganligi, ishonch hosil qilganligiga menimcha olib keladi ko'proq. Bundan hech qanaqa qo'rqinchli joy yo'q. Va ikkinchi qismiga javob beradigan bo'lsak, albatta o'sish juda katta. Maktab ta'limida qanchalik yaxshi o'zgarishlar qilingani bilan, agarda o'quvchilarimiz maktabga bormasa, bu eng katta falokat hisoblanadi. Chunki o'quvchilarimiz darsga bormasligi, darsga qatnashmasligi, ota-onalari bunga layoqatsizlik bilan muomala qilishi albatta bizga qandaydir choralarni ko'rishga olib keladi. Va bu albatta biz qilinayotgan barcha ishlarni yanada samarali bo'lish uchun har bir o'quvchi dars vaqtida maktab hududida o'tirishi bu juda muhim hisoblanadi.
Ustoz, yana bir savol bilan sizga yuzlanmoqchiman. Mana bugun dastur avvaldan beri eshityapmiz, qilinayotgan, qilinish reja qilingan ishlarni. Yana qanday zamonaviy yechimlar kerak bugun maktablardagi muammolarni yechish uchun va ta'limni yanada isloh qilish uchun? Bilasizmi, mana davlat juda katta ish qilib beryapti-da. O'zbekistonda adashmasam 10370 ta maktab bor. E'tibor bering, 10370 ta. Bir yilda 1 million ko'payapmiz. Bir kunda 2 ming odam tug'ilyapti. Maktablarimizda xudoga shukr chiroq bor. Maktablarimizda issiq suv, sovuq suv bor. Maktablarimizda gaz bor. Va maktablarda o'qituvchilar 1 million yaqin armiya maosh olyapti. Kimdir 4-5 million olyapti, kimdir 10 million ham olyapti. Endi men o'ylaymanki, lekin maktablarda ham o'ziga yarasha muammolari bor. Davlat yechimini qilib beryapti. Lekin jamiyat ham chet turish kerak emas. Men bitta misol keltiraman. Jasurbek. Men ko'p o'yladim. Shu misolni qanaqa sizga yetkazib beraman yoki auditoriyaga? Men harakat qilaman, faqat gapim haqiqat, xafa bo'lishmasin. Kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi, lekin endi men hammaga yoqish vazifa qo'ymayman. Har bir fikr yashashga haqqi, har bir fikr yashash haqqi bor. Bitta misol keltirmoqchiman. Masalan, yaqinda bir rolik ko'rdim, shu Akmal Mirzo yaxshi qo'yibdilar. Umraga borgan bir do'stimiz kelib, umradaman, umradaman deb rasm ko'rsatayotibdi. O'zi oxirgi 2 yil 3 yilda menimcha butun O'zbekiston borib keldi umraga. Bizda ko'pchilik bor. 5-6 martalab borganlar bor. Men eshitdim, yaqinda bir odam maqtandi, men 72 marta borganman dedi. Hajga, umragada. Keyin mana shu odamga savol berdim. Do'stim, hoja aka, siz yoningizdagi maktabga kirganmisiz, xabar olganmisiz? Nimaga men kirishim kerak? Men bolalarim katta bo'ldi dedi. Bu savolni hamma berish kerak. Men o'zim o'qigan maktabga ham berganman bu savolni. Men o'zim mahallamda yashaydim. Masalan, hozir men tug'ilgan joyim Ko'kchayiz shahrida, yashaydigan joyim Yunusobodda. Lekin bu savolni men ham berishim kerak. Mani bolalarim bu maktabga chiqsa, chiqmasa ham. Sababi, men tushuntiraman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam hajga bir marta borganlar, umraga adashmasam necha marta borganlar? 2 marta yoki 1 marta. Hamma har xil gapiradi. 3 marta deb eshitganmiz. Mayli 6 marta borgan bo'lsinlar. Lekin o'zlari Saudiya Arabistonida yashaganlar, o'zlari Makkada yashaganlar. Mana asli Madinada yashaganlar, Makkada yashaganlar. Va Alloh bizga iqro, iqro, iqro deb buyurgan. Yenglar, yenglar, ichinglar demagan Alloh, e'tibor bering. Alloh bizga o'qishni buyurgan. Butun insoniyatga, ummatga, musulmonga, hammaga. Alloh hammamizga, barchamizga. Endi e'tibor beringda, agar eng ko'p umra haj qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, janob payg'ambarimiz qilardilar. Boshqalar qilardi. Shu Akmal Mirzoda menga yoqdiki, keling, shu umraga borgandan keyin kelib, o'zi birinchidan 50-60 martalab borish o'z noto'g'ri. 30-40 martalab, 10 martalab borish noto'g'ri. Qachonki yonimizda biz millatimiz rivojlanadi. Biz ertaga Saudiyada yashamaymiz-ku. Yoki yana bir gap aytaman. Biz, men o'zim Islom universitetida ham mana alhamdulillah Xudoga shukr 4 yil dars berganman. Ozmi ko'pmi ilmim bor. Biz umraga yo hajga o'sha Islom dinining 5 arkonitasini bajarish qilamiz. Endi umra deb aytilmagan, haj deb aytilgan. Boramiz Allohni rozi qilish uchun, Allohdan qo'rqqanimiz uchun. Chunki u dunyoda bizga jannat agar masjid quriladigan bo'lsa, masalan, jannat beriladi. Biz bir gapki, men taklif qilardim odamlarimizga, Allohdan qo'rqish yaxshi. Allohni hukmidan, Alloh deb ertaga biz yaxshilik qilishimizdan qo'rqib yashash yaxshi. Lekin shu bilan birga yana bir undan ham yuksak martaba borki, Alloh bizni sevishi uchun biz harakat qilishimiz kerak. Esizdan bizni shu studiyada bo'lganda Habibullo Xattot aytgandilar-da, 5 mahal ibodat o'zimiz uchun. Jannatga tushishga u dunyo qilib 5 mahal ibodat qilamiz. Lekin asl ibodat shu 5 mahal ibodat o'rtasida, orasida. Bu mehnat qilish, yaxshi gapirish, savob ish qilish. Chunki buni biz jamiyat uchun qilamiz, ummat uchun qilamiz. A masjid qurishi boshqani, hajga 10 martalab borish biz o'zimiz uchun qilamiz. Farq katta-da. Agar biz o'zimizdan orttirib, yana bir marta umraga borish ham 3 mingdan 5 ming dollargacha pul ketadi. Shu pulni borib, 5ta o'rtog'ini yig'ib, qani biz o'qiyotgan maktab sport zali qanday? Qani biz yonimizdagi maktabda, to'g'ri davlat qarayapti, lekin hammasi kuchaytmayapti, uzr, sun'iy intellekt. Maktabda o'qituvchilar qanday xonada o'tiribdi? Faneri stulda o'tiribdimi? O'qituvchilardan tashqari biz yana kompyuter xonamizda nechinchi yilki kompyuter turibdi deb biza pul berib qilsak, mana bu Allohni undan ko'proq menimcha muhabbatiga sazovor bo'ladi. Chunki biz Allohdan qo'rqib emas, Allohni sevib qilamiz. Alloh bizga iqro, iqro deb buyurganini hayotimizda bajaramiz. Men bugun taklif qilardimki, O'zbekistonda 10370 ta maktab bo'lsa, O'zbekistonda 100 minglab boy badavlat odamlar bor. Keling, men ba'zi masjidlarimizga kiraman, toratxonlarga kiraman. Toratxonlari oltin haligi ishlardan, haligi torat qiladigan narsalar misdan juda yaxshi. Katta-katta akvariumlar turadi, ichida oltin baliqlar suzib yuradi. Bu toratxonada bu biz yuvinadigan, bizni
G'usulxona bizda o'sha tualet xonamizda da bu balki chiroylidir, lekin keling bugun maktablarimizga ham shu akvarium bilan qo'yilik. Bolalarimiz tabiat olamini ko'rsin. Bolalarimiz kirganda uni odatiy maktab manzarasi emas, chiroyli manzara kutib olsin. Xafa bo'lmanglar, bu gap kimgadir yoqish mumkin emas, lekin bu meni ko'p o'ylab shu aytmoqchi bo'lgan gaplarim edi. Maktabga bugun millat ham yordam berish kerak, chunki maktab bu millatni kelajagi. Behbudiylar, qodiriylar o'lib ketishdi, buni ko'rishmadi. O'lib ketishdi. Lekin biz bugun yashayapmiz behbudiylar havas qilgan zamonda. Katta rahmat. Va bizda lavha bor, birgalikda tomosha qilamiz. Inklyuziv ta'lim joriy etilgan maktablar soni 417 ta. 2022 yilga nisbatan 2 baravarga. Ulardagi o'quvchilar soni 736 nafar, 2022 yilga nisbatan 200 nafarga yetdi. Inklyuziv ta'lim jarayonida ishtirok etuvchi 1431 nafar pedagog xodimlarning malakasi oshirildi. Ularga sertifikat taqdim etildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Andijon va Farg'ona viloyatlarida Mehrli maktab davlat ta'lim muassasasi filiallari faoliyati yo'lga qo'yildi. Ularda 1172 nafar bolalar ta'lim tarbiya bilan qamrab olindi. Uy joyga muhtoj yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bolalarning 153 nafari uy joy bilan ta'minlandi. 1105 nafari esa oliy ta'lim muassasalariga davlat grant asosida o'qishga qabul qilindi. Alohida ta'lim ehtiyojlari bo'lgan, eshitishda nuqsoni bor bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlarining 2034 nafar o'quvchilari respublika ixtisoslashtirilgan pediatriya ilmiy amaliy tibbiy markazining malakali shifokorlari tomonidan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Alohida ta'lim ehtiyoji bo'lgan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab internatlarida o'quvchilar o'rtasida 5 tashabbus paralimpiadasi sport musobaqasi tashkil etildi. Unda 7500 nafar nogironligi bo'lgan bolalar ishtirok etdi. Lavhani tomosha qildik. Mashhur opa, savolimiz sizga. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Barkamol avlod bolalar maktabining funksiyalari nimadan iborat hozirgi kunda? Barkamol avlod maktablarimiz butun respublikamiz bo'yicha 219 ta maktabni tashkil qiladi. Ularga jami 12 ming nafar ustozlar, pedagog xodimlarimiz dars berib kelmoqda. 11 mingdan ziyod bolalar qamrovi oshirilgan. Bizani Barkamol avlodimiz 7 yo'nalishdagi 79 nomdagi to'garaklarni o'z ichiga oladi. To'garaklarimizga 11 ming nafar o'quvchilarimiz qamrovi bor. Hozirgi kunda to'garaklarimiz soni juda ham nima oshib boryapti. 12 ming nafar to'garaklarimiz faoliyati yo'lga qo'yilgan Barkamol avlodlarimizda. Tushunarli. Va bizda yurtdoshlarimizdan kelgan navbatdagi savol bor. Audio savolga e'tiboringizni qaratamiz. Namangan viloyatidan murojaat qilyapman. Farzandlarimni qishda maktabga jo'natgim kelmaydi. Sinf xonalari juda sovuq, doim kasal bo'lib qolishadi. Shu masalada ham yordam berishlaringizni so'rayman. Endi buni hozir aniq manzilini bizga qoldirishmagan, lekin yuqorida aytgan fikrlaringiz bu joyda ham o'rinli deya olamiz. Faqatgina davlat tomonidan emas, yurtdoshlarimiz ham mana shunday holatlarga e'tibor qaratishlari lozim. Qodir aka, sizning fikrlaringiz qanaqa yuqorida ustoz bildirgan fikrlarga? Vazirlikka murojaat qilish kerak yoki o'sha hali open budget deydi, boshqa deydi. Men yaqinda G'ilonda bo'ldim, qish payti edi. G'ilonda gaz yo'q, endi juda tepada joylashgan, dengiz sathidan 2000 metr. Har bir xonaga endi bu tabiiy Gruziyada ham, Gurjistonda, Turkiyada ham, ba'zi bir mana Olmoniyaga borsangiz, qishloqlarda gaz yo'q, gaz ham yo'q, o'z dunyoda ham bizda borda. Biz o'rganib qolganmiz shunga. Ko'mir bilan, briket bilan yoqadi, o'tin bilan yoqadi. Bu tabiiy, har bir xonaga o'sha pechga qo'yilgan, bolalardan 2 soat oldin kelib, ertamatan 6 da bir odam topchikdirkan endi, shu topchik deb kirib, hammasini tapit qilib chiqib ketadi-da. Shuning uchun agarda bolalar sovuq boshqa maktab, men o'ylayman, shu jamoatchilik chiqish kerak. Azgina shu bolalaringiz maktabi, bolalaringiz ertaga sizni boqadi, davlatni boqmaydi. Chiqib, mahalla birlashib, hamma tadbirkorlar bor, har bir mahallada 2-3 ta badavlat odam bor, sal yordam bersa, menimcha maktablarimiz ketadi. Bizda sovuq kunlar jonoq ko'p bo'lmaydi. Qodir aka, yuqoridagi fikrlarga munosabatingiz qanday sizni? Ya'ni ota-onalar ham maktablarga, o'quvchilarga daxldorlik hissini ortirishi ham bu keyinchalik natijalarimizga ta'sir qilishi mumkin, albatta, to'g'rimi? Albatta, ota-onalarni ta'limdagi roli muhim. Masalan, keltiradigan bo'lsak, o'sha Rossiyada xalqaro tadqiqotlar natijasi asosida savodxon ona, savodxon bola loyihasi yo'lga qo'yilgan va u chitayshiy mama deyiladi. Ya'ni unda onalar uchun maxsus maktabda kutubxonalar tashkil etilgan. Sababi agar ona savodxon bo'lsa, uni farzandlari ham savodxon bo'ladi degan qarashmoqda. Shu onalarimiz uchun o'zini ustida ishlash, farzandlari bilim olayotgan maktabda birgalikda o'qish, bilim olish imkoniyatlari yaratilgan va shu o'rinda bitta oldingi savolingizga ustozi fikrlariga qo'shimcha qilmoqchiman. Maktablarda ta'lim sifatini oshirishda
bu maddi texnik baza bilan bir qatorda mazmun ham muhim rol o'ynaydi. Ya'ni xalqaro baholash dasturlari natijalari shuni ko'rsatadiki, o'quvchilarimizning natijalari bir xilda past daraja ko'rsatgan. Ya'ni bunga xalqaro ekspertlar qanday javob berishdi? Butun respublika bo'ylab o'quvchilarning barcha fanlardan natijalari pastmi? Demak, o'qitish tizimini, ya'ni ustozlarimiz bilan oliy ta'limda ishlashimiz kerak bo'ladi. Ular yondashuvini o'zgartirishlari kerak bo'ladi. Maktabga o'sha o'qitishda mazmunni olib kirish kerak. Ya'ni faqat o'sha kitobda berilgan narsani o'qitib, yodlatib yoki bo'lmasa uyga vazifa qilib, faqat bor narsani nima qilib amalda qo'llashni o'rgatishimiz kerak. Masalan, Finlandiya, Yaponiyaga bo'lgan tashriflarimizda shu narsani guvoh bo'ldikki, o'quvchilarimiz o'rganganlarini hayotda qo'llaydilar, o'zlari biror-bir narsa yasaydilar, ya'ni ularga ijodkorlik imkoniyatlari berilgan. Va boya ustozimiz aytganlaridek, ular erkin fikrini bildira oladi ustozlariga. Yoshligimizni eslaydigan bo'lsak, agar o'qituvchi kutganidek javob bermasak, biz noto'g'ri fikrlagan hisoblanardik. Ya'ni uni kutganidek javob berishimiz kerak edi. Ya'ni o'quvchilarimizni tinglashimiz kerak. Xoh u to'g'ri bo'lsin, xoh noto'g'ri. Shundagina xalqaro tadqiqotlarda va umuman baholashda hayotda o'quvchilarimiz o'zini fikrini erkin bayon qila olish qobiliyatlari rivojlanadi. Katta rahmat javoblar uchun. Mana bizda maktabda shunday o'tkazish odatlanganu, men qarshiman. Bolani mana shunday o'tkazish bu o'sha Sovet shurodan qolgan mute qul qilish. Bola darsda erkin o'tirishga. Men o'zim erkin o'tirganman, ko'p shunga kaltaganmayapman. Mana bola bunday o'tirishi, bunday qilishi bu sho'ro tizimi. Yapon tizimi mutlaqo boshqacha. Dunyo tizimi boshqacha. Mana sizlar ko'rgansiz menga nisbatan. Bolani bunday o'tkazib boshqa qilishimiz bizni uni totalitar tuzum uchun Gestapo sharoitida tarbiyalagan qilamiz. Bizga bola mustaqil fikrlasa, u Nobel mukofoti sovrindori bo'ladi. Agar bizga bola bilimi zo'r bo'lsa, mundoq bo'lsa, undan Nobel mukofoti sovrindori chiqmaydi. Bugun O'zbekiston erkin. Bizi qoldi orqada qo'rqmagan Stalin davrida. Shuning uchun aytmoqchimanki, bugun mana sizga fikringizga qo'shilaman. Mustaqil bo'lsa, bolada kreativ fikrlash paydo bo'ladi. Critical thinking paydo bo'ladi. Yaratuvchanlik paydo bo'ladi. Yaratuvchanlik paydo bo'ladi. O'zini hurmat qilish, vaqtini tejash. Buni tagida zaminda gap ko'p. Endi maktab to'g'ri sovuq bo'lishi mumkin boshqa, lekin e'tibor bering. Butun millat bizda. Biz mana oshga borsa, hammamiz ahli bo'lib boramiz. Ertalab 6 da oshga hammamiz kirishib boramiz, xafa bo'lmasin. Hashartsa hammamiz qo'shimizga chiqamiz. Ali kechqurun payshanba kuni yoki kechqurun shanba kuni besh barmoq yoki nima deymiz? Gap, gashtaksi hammamiz boramiz. Keling do'stlar, millat bu mani gap emas, Alixon Toro sog'unning gaplari. Agarki o'zbek millati oshga uyushib borgandek boshqa millat masalalarga qarashganda O'zbekistonda muammo qolmas deb Alixon Toro sog'unning buvam aytganlar shu gap. E'tibor bering. Oshga borganda hamma muammoga boraylik, O'zbekiston muammo qolmaydi. Katta rahmat fikrlar uchun va mana shu fikrlarni biz biroz tanaffusdan so'ng davom ettiramiz. Sun'iy intellektning ta'lim sohasidagi fikri qanday? Ekspertlar jonli efir orqali yurtdoshlarimiz tomonidan yuborilayotgan onlayn savollarga minbar atrofida javob berishadi. Maktablarda o'quvchilarning qo'l telefonlardan foydalanishi butunlay cheklanadimi? Renessans minbarini jonli tarzda kuzatib, ushbu savollarga javob olishingiz mumkin. Inklyuziv ta'lim haqida fikr almashilib, sun'iy intellektning ekspertlarga keskin savoli tinglandi. Ayni paytda mamlakatimiz bo'ylab ta'lim sohasiga aloqador kamchiliklar va erishilayotgan yutuqlar haqida statistika tinglandi. Renessans minbari, muhokamalar markazi. Renessans minbarida jonli efirdagi muhokamalarimiz davom etadi. Va navbatdagi savol Araboy aka, biz yaqinda ijtimoiy so'rovnoma o'tkazganimizda aksariyat qatnashchilar o'qituvchilarning oylik maoshlarini 2,5 million so'm deb izoh qoldirishdi. Bu o'qituvchilar uchun juda kam emasmi yoki ishonchli ma'lumot emasmi? Men oylik maoshlarni oshirib borish masalasida qanday rejali ishlar amalga oshirilmoqda? Avvalambor ta'kidlash kerak, juda to'g'ri, oylik maoshlari kam, rostdan ham kam, lekin bitta narsani ham nazar tutish kerak, ya'ni O'zbekiston iqtisodiyoti qay darajada? Ya'ni bizning iqtisodiyotimiz oladigan bo'lsak, umumiy olganda oylikni oshirishni biz ham xohlaymiz. Barcha o'qituvchilar masalan yaxshi oylik olishi albatta hammaga kerak. Lekin O'zbekiston iqtisodiyotini ko'radigan bo'lsak, bunga O'zbekiston iqtisodiyotini aynan imkoniyati mavjud emas. Ya'ni oshirish bo'yicha juda ko'p ishlar qilinmoqda. Ya'ni o'qituvchilarni toifalashtirilgan holatda, agar yuqori oliy toifa bo'lsa 5 millionga yaqin, undan tashqari vazir mana ustamalari bor. Bular yana qo'shimcha 5 million
oylik berish, ya'ni o'z ustida ishlaydigan o'qituvchilar rag'batlantirish bo'yicha juda ko'p ishlar qilinmoqda. Xalqaro diplomga ega bo'lganlar yoki xalqaro sertifikatga ega bo'lganlar. Bundan tashqari aytish mumkinki, umuman olib qaraydigan bo'lsak, o'qituvchilarimiz o'zi bilim darajasi qay darajada? Vazirlik sifatida biz masalan viloyatlarda qandaydir treninglar o'tkazmoqchi bo'lsak yoki qandaydir ishlar tashkil qilmoqchi bo'lsak, avtorlar jalb qilmoqchi bo'lsak, juda ham qiynalamiz yaxshi kadrlar topishga. O'zbekistonda yaxshi kadrlar yetishmayapti. Aynan ko'pchilik masalan o'qituvchilari ko'radigan bo'lsak, oddiy Zoom'dan foydalanish bilmasligi. Ya'ni eng zo'r deb beriladigan o'qituvchilarda ham juda ko'p muammolar ko'zga tashlanadi. Agarda o'z ustida ishlaydigan yaxshi kadrlarga kelishsa, vazirlikda qancha loyihalar mavjud? Treninglar bo'yicha loyihalar, butunlay xalqaro tashkilotlar kirib kelishyapti. Yaxshi o'qituvchilarga pul to'lashga tayyor, istalgan pulni to'lashga tayyor. Biz masalan trening o'tkazsak pul to'lashga tayyormiz. Yaxshi kadr bo'lsa, albatta bunga juda ko'p imkoniyatlar mavjud. Hech qanday cheklovlar mavjud emas. Xalqaro tashkilotlar bilan ishlash, qo'shimcha nima masalan oylik kam degan odam ana $3000 to'laydigan maktabga borib nimaga ishlamaydi? Chunki unga aynan kompetensiyasi yetarli emas. Agar o'sha aytaylik 2 million oylik oladigan odammi, aytaylik Finlandiyaga borib ishga olinglar desa, oladimi degan savol tug'iladi. Yo'q, chunki unda o'sha Finlandiyada $3000 oylik oladigan o'qituvchini kompetensiyalarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, u qila oladigan skill deydi. Ko'rib chiqib solishtirsa, xuddi o'sha imkoniyati bor o'qituvchi O'zbekistonda menimcha talash bo'lib ketadi. Vazirlik tomonidan doimiy loyihalarga jalb qilish, istalgan pulni to'lashga tayyor bo'lgan xalqaro tashkilotlar mavjud. Bu albatta menimcha rostdan kam oshirishga harakat qilinyapti. Buning uchun o'qituvchilar ham harakat qilish kerak, o'qituvchilar ham harakat qilish kerak. Iqtisodiyotimiz asta o'sishi bu. Jasurbek, bilasizmi, bitta gapim bor-da. Mana bugun o'qituvchi ham borganda bilimi pastligidan boshqa joyga ishga ololmaganda maktabga borish holatlari ko'p bo'ladi. Afsuski. Afsuski. Men o'zim ham ko'p maktablarga borib turaman, o'zim o'qigan ham boshqa ham. Men gaplashganda men o'qituvchilarimiz o'rtasida farqni bilaman. Masalan, bizda yoshida o'qigan maktab o'qituvchilari kuchli bo'lgan. Men oddiy maktabda o'qiganman. 186 maktabda, hozircha esimda. O'qituvchilarimiz fizika bo'ladimi, kimyo bo'ladimi, juda kuchli dars bergan. Bugun nima bolalar ko'proq rus guruhiga beriladi, rus guruhiga. Chunki u yerda o'qituvchilar yaqinda men 260 maktabda bo'ldim, fizika o'qituvchisi bor ekan. Yoshlari pensiyaga chiqqan 60-65 yosh. Esimda Lyudmila Petrovna kim? Shu kelib ertalab hammadan birinchi kelar ekanlar, hammadan keyin ketar ekanlar. Sinfga yaxshi qarar ekanlar juda ham. Sinf juda toza. O'zini fani fizikani juda yaxshi ko'rar ekanlar. Ularda o'qigan bolalar ko'pi oliy o'quv yurtiga o'qishga kirar ekan. Ishiga sadoqati boshqacha, bolalarga mehri boshqacha, o'zini kasbini hurmat qiladi. So'ng men so'radim, endi fizika to'g'risida ko'p bilimlari bor, o'sha laboratoriya sinovlari qiladi, bolalarga fizikani qiziqtira oladida. Oyligingiz nechi bilsam 8 milloncha dedi. Ko'ryapsizmi, 2 million qayerda, 8 million qayerda. Uyim yaqin dedi, bolalarimdan qutulganman dedi. Ularni xarajati ham kamda. Bizni bolamiz qoladi, to'y qilamiz, ma'raka qilamiz, yillab topamiz, bir kuni sovuramiz. Albatta bunday qilish uchun maktab o'quvchisini oyligi yetmaydi, o'qituvchisini. Shuning uchun biz bugun qadriyatlarni ham qayta ko'rish paytimiz keldi. Bugun biz agar keyin o'zimizni mahalliy kadrlar yaqinda Milliy universitetda tarixini, Milliy universitetda fizika, kimyosini bitirgan o'qituvchilar bilan gaplashaman. Juda tor qarash, qiziqishi, bolalar darsga kirganda qiziqtirib gapirib bera olmaydi. Kreativligi yo'q. O'qituvchi mana turklan filmi bor, mo'jiza degan, ko'ring, qanday kasbini yaxshi ko'rish kerak. Qancha o'qituvchilar bugun masalan bilamiz, o'qituvchilardan buyuk insonlar chiqqan. Va hali gapimni ruxsat bersiz davom ettirib qo'ymoqchi edim. Odamlar boshqacha tushunmasin. Odam birinchi bo'lib madrasaga keladi. Ya'ni maktabga keladi. U yerda bilim oladi, so'ng masjidga boradi. Masjidga borib rukuga turganda, sajdaga turganda Qulhu Allohu Ahad, Allohu Samad yoki lam yalid va lam yulad nima deyishini anglash uchun unga maktab kerak. Uni alifni tushungan odam maktabdan boshlaydi. Keyin ibodatga boradi, ibodatini qiladi. Ilohim Alloh dargohida husn qabul aylasin. Lekin birinchi dunyoni anglash uchun, Allohni anglash uchun, borliqni anglash uchun, o'zini anglash uchun bizda maktab birinchi. Shuning uchun biz maktabga ota-onalar yordam bersak, maktabni qo'llasak, mana maktablarimizda bugun nechta elektron doska bor masalan, elektron. Zamon juda kam. Toshkentda o'zi juda kam. Lekin bizda homiylar bor, har 3-4 oyda yaxshi mashina oladi, omadini bersin. Lekin o'ylab ko'ringlar, shu yonimizda bitta maktabga ozgina shu elektron doska olib bersak, yaxshi super kompyuter olib bersak, bizni bolalardan ham, iloyim o'zbeklardan ham chiqsin, turkiylardan chiqsin, Nobel mukofoti sovrindorlari, dunyodagi eng nufuzli
nimalarda yutadigan. Mana kecha o'zbeklar kuchli. Boksda kuchlimiz, kurashda kuchlimiz. Kecha futbolda zo'r chiqdik. Birinchi marta yaqin tarixda o'zbek tarixida shu futbol bo'lgandan birinchi marta biz Parijga. Men kecha post qo'ydim. Ana Eiffel ham ko'rinib qoldi dedim. Eiffel minora ko'rindi bizga. Qayerda o'zbeklar futbolga borish orzu qilar? Demak, futbol mana katta rahmat aytaman O'zbekiston futbol federatsiyasiga. O'zbekistonni Olimpiya shu turni rivojlantirishga, O'zbekiston hukumatigaki mana shu 2-3 yilda futbol bo'yicha ko'p ishlandi, ko'p yutdik. Demak, biz futbolga qanday mehr bergan bo'lsak, kurashga bo'lgan qanday mehr bersak, boksga bersak, ta'limga hal etdimi, oshga borganday qalday aql bo'lsak, ta'limda ham bizdan beruniylar, Buxoriylar, Xorazmiylar, Termiziylar chiqadi. Albatta, chunki bizning qonimizda bor. Bizni uyg'otish kerak. Biz Bobur bilan Amir Temurdan keyin 400 yil uxladigan millatmiz. 500 bizani uxlatib qo'yishdi. Mana millat endi uyg'onyapti. Endi tomirda qon yuryapti. Endi biz kimligimizni anglayapmiz. Lekin o'tmish bilan maqtan urush kerak emas. O'tmish bu o'tmish ketdi. Biz o'zimiz bosishimiz kerak. Kelajakni yaxshilashga harakat qilamiz. Biz bobom palonchi, palonchi desak biz undaga bo'lib qolmaymiz. Biz baxtlimiz. Alloh shu ota-onamizni birga bo'lib biz bo'ldik. Millionta akukamiz bo'lmadi. Yonimizda bo'lish mumkin edi. Lekin o'sha qoringa tushib bizga nasib qildi. Endi ne sharafliki biz tug'ildik. Pandemiyadan o'tdik. Pandemiyada o'lib ketishimiz, yoshimiz o'lib ketishimiz mumkin edi. Avariyada halokat bo'lishi mumkin. Alloh asrasin. Lekin bugun biz keldikmi, jadid bobolarimiz aytgan, demak, qismatimizda Alloh bizga bir missiya yuklagan. Millat uchun, xalq uchun, O'zbekiston uchun xizmat qilish. Rahmat katta javoblar uchun va bugun dasturimiz davomida qilinayotgan ishlar haqida ham ko'p gapirdik. Xo'sh, yurtdoshlarimiz mana shu ta'lim tizimini, maktab ta'limini isloh qilish bo'yicha qilinayotgan ishlardan qanchalik xabardor, ular qanchalik buni sezishyapti? Navbatdagi so'rovnomamiz aynan shu haqda. O'quvchilar juda ham hozir ilmga chanqoq. Maktabda ayniqsa davomatni yaxshilagan juda ham yaxshi bo'ldi. Hozir davomatni juda anaqa Milliy gvardiya tekshirib juda yaxshi qildi-yu. Menga eng yoqadigani elektron kundalik. Ana o'shandan men mamnunman. Yangi darsliklarning yaratilishi hamda o'qituvchilardan ham shunga yarasha talab kuchayotganini eng ko'zga ko'rinarli ishlar deb o'ylayman. Darsliklarning yangilanganligi bo'ldi deb o'ylayman, chunki mantiqiy fikrlashga yo'naltirilyapti o'quvchilarni. Bu bizning yutug'imiz. Bolalarga prezident maktablari ochildi. Ya'ni ularning saviyasini oshirish maqsadida. O'qituvchilarimiz o'zi juda ham ilmli, bilimli, ma'naviyatli bo'lish kerak-da. O'shandagina bolalar yaxshi ta'lim oladi. Ham darsiga juda ham yaxshi qiziqtira olish kerak. Bolalarni juda ota-ona erkalatyapti. O'qituvchilarga hurmat yo'q hozirgi bolalarda. Va javoblarni eshitdik. Dastur avvalida buni qo'ymaganimizning sababi ham bugun mas'ullar tomonidan aytilgan fikrlarni yurtdoshlarimiz bugun qanchalar e'tirof etisha oladi degan mazmunda keyinroq qolib qo'ygan edik va navbatdagi savol bilan yuzlanmoqchi edim. Bugun o'quvchilarni ta'limdan, maktabdan keyingi bo'sh vaqtlarini ta'minlash bo'yicha qanday ishlar qilinmoqda? Aynan Barkamol avlod maktablari misolida javob berishingiz mumkin. O'zi respublika miqyosida Barkamol avlod maktablarining soni nechta va qay darajada faoliyat olib borishmoqda? Respublika bo'yicha barkamol avlodlarimiz 219 tadan tashkil etadi. 204 nafari tuman shaharlarda joylashgan, 14 nafari viloyatlarda joylashgan. Bitta respublika barkamol avlodlari tashkil etilgan. Barkamol avlodlari o'zingiz aytganingizdek, maktabdan tashqari ta'limni rivojlantirish, o'quvchilarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish. Buning uchun juda ham ko'p islohotlar amalga oshirilmoqda. O'sha har bitta hududdagi barkamol avlodda 219 ta Barkamol avlodimizda 7 nomdagi, 7 yo'nalishdagi, 79 ta nomdagi tugaraklar faoliyat olib borilyapti. Bularga tajribali, oliy ma'lumotli pedagog kadrlar jalb qilingan. Ularni malakasini oshirib boryapmiz. Mana yaqinda o'zimiz respublika Barkamol avlodida biz yangilik qilli hamkor tashkilotlarimiz, xalqaro hamkor tashkilotlarimiz, koreyalik mutaxassislar tomonidan robototexnika tugarak rahbarlarini 36 soatlik malaka oshirish kursini tashkil etdik. Chunki bu Barkamol avlod misolida. Barkamol avlod misolida. Umuman olganda Araboy aka hozirgi kunda maktab muassasalarida o'quvchilarni darsdan xoli tashqarilarida vaqtlarini unumli foydalanish uchun qiziqarli to'garaklar tashkil etilganmi va ular qanday natijalarga erishyapti? Shunga men bir gapirib ketsam bo'ladimi? Marhamat. Faqat Barkamol avlod tugaraklar faqat Barkamol avlod o'zida emas, umumta'lim maktablarida ham tarmoq tugarak sifatida o'z faoliyatini olib boradi. Unga ham barcha o'quvchilarimiz bo'sh vaqtlarida unumli foydalanishadi. Katta rahmat. Bizda sun'iy intellektdan yana bir savol bor. E'tiboringizni monitorga qaratamiz.
amaliy laboratoriya o'tkaziladigan fanlar, ya'ni fizika, kimyo, informatika xonalarida ish jihozlari va maxsus qurilmalar yetishmaydi. Ba'zi joylarda bor bo'lsa ham foydalanilmaydi. Qachon o'quvchilar amaliy mashg'ulotlarda qatnashib, nazariy bilimlarini amaliyotda qo'llaydi? Hozir virtual laboratoriyalar rivojlangan-ku. Men javob berishim mumkin, albatta, kamchiliklar juda ko'p. Va buni oldini olish uchun juda ko'p ishlar qilinmoqda. Hozirda mana yetishmayotgan laboratoriya jihozlarini oldini olish uchun platformalar ustida ishlash, ya'ni o'quvchilar onlayn ravishda laboratoriya hodisalarini amalga oshira olishlari va bu narsani onlayn ravishda o'zlari amalga oshirish uchun sharoitlar yaratilmoqda. Ya'ni kundalik.com platformasi asos tarkibida aynan shu narsalarni yo'lga qo'yish harakatlar qilinmoqda va video materiallar tayyorlash bu bo'yicha. Bundan tashqari nimaga ishlatishmaydi deyapti. Aynan bu savol bizga ham juda qiziq, vazirlik uchun ham. Hozirda o'qituvchilar tayyorlayotganda eng asosiy etilayotgan narsa ishlatinglar, o'quvchilar ko'rish kerak, bu narsa shunchaki qo'yib qo'yilmagan va bu albatta o'qituvchilarda ham kamchiliklari, balki o'zlari tushunmasliklari, qo'rqqanliklari. Lekin vazirlik tomonidan shuni aytish kerakki, bu ishlatilish uchun albatta har bir biz fuqarolik jamiyatida yashaymiz. O'qituvchingiz ishlatmayaptimi? Demak, fuqaro sifatida sizni burchingiz uni talab qilish. Agarda biz barcha narsani imkoniyat yaratganimiz bilan agar xalq talab qilmasa, o'quvchi sifatida, fuqaro sifatida talab qilinmasa, bu narsa albatta amalga oshirilmaydi. Menimcha katta rahmat javob uchun va yaqinda Toshkent viloyati hokimi tomonidan Toshkent viloyatida telefonsiz maktab tashabbusi ilgari surildi va bu tashabbus ta'lim sifatini rivojlantirish va o'quvchilarning bilimini oshirishda qanchalik foyda berishi mumkin? Umuman butun respublikada mana shunday amaliyotlar joriy qilinishi mumkinmi? Ya'ni ta'lim sifatiga qanday ijobiy ta'sir qiladi? Va rejada bormi butun respublika bo'ylab bu amaliyotni qo'llash? Bu haqda menda aniq rejada borligi yo'qligi haqida ma'lumot yo'q, lekin bu narsaga bittada javob berib bo'lmaydi. Hozirda 21-asr texnologiya asrida menimcha kutilayotgan natija aynan bu qanday ta'sir ko'rsatishini o'rganib chiqish. Chunki baribir texnologiyani o'quv jarayoniga integratsiya qilish bu muhim masala. Biz uchun bu katta research qilish kerak, ya'ni tadqiqot qilib, aynan maktablarda sinab ko'rib, qanchalik bu o'quvchilarga ta'sir qiladi, qanchalik foyda olib keladi. Bu narsa albatta bittada javob olinadigan narsa emas. Butun dunyoda menimcha bunaqa hoz diskussiya ketyapti, ya'ni tajribalar o'tkazilyapti. Bu narsa menimcha bilasiz, juda diplomatik javob beryapsiz, xafa bo'lmang. Lekin bu Tashqari vazirlik emas, bitta gapda. Bizda bunda aniq bo'lish kerak. Masalan, coğrafya fani, Google interneti foyda yoki IT darsi bo'lsa, buni olib kirish mumkin. E'tibor bersangiz, mana men ko'rsatuvimda xabar keldi, o'qidim, men ham chalg'iyapman. Endi mening yoshim 50 yosh. Men ish narsa o'rganib chiqishim bu matematika shart emas. Lekin bugun bola maktabga buni o'ynagani emas, o'qigani keladi. Men ko'ryapman, ko'p rivojlangan mamlakatlarda bugun bu kelayotganda darsda shkafga qo'yilyapti. Bo'ldi, to'chaga qo'linadi, yopiladi. Shuning uchun bola bir kunda 4-ta yoki 5 ta dars bo'lganda, hatto tanaffusda ham tarafdor emasmi? Chunki tanaffusda u 140 minutda yig'ilgan axborot o'qish kerak, miyas darsga o'tmaydi. U bola bilan koridorda yugurish kerak, ovqatlanish kerak, hojatga borish kerak. Soat 1 gacha buni taqiqlash kerak. Birdan keyin ota-onasi ham uyga kelganda buni qo'liga berib qo'yish kerak emas, unga dars qildirish kerak. Biz uchun bu hayot yomonmat. Masalan, men keskin chora bo'lsa ham aytaman, shu Steve Jobslar o'zi shuni ixtiro qilgan. Bolasi o'zi iPad bo'lardi-ku katta. Hozir unga ko'p ishlamaydi. Shuni shu iPhone'ni kattasini ishlatayotganda bolasiga malika bor yo'g'i 45 daqiqaga ruxsat berar ekan. 45 daqiqa bir kunda. Buni ko'pi ko'p, ko'pi zarar ko'zga, asabga va bolani bilim olishiga. Shuning uchun men tarafdormanki, kelinglar boshqa dunyo nima qilayotganini kutib o'tirmaylik. O'zbekiston o'zini mustaqil davlat, o'zining pozitsiyasiga ega, bizga telefondan foydalanish taqiqlashimiz kerak 100%. Qodir aka, siz qanday fikrlar munosabat bildirasiz? Ustoz, takliflari albatta yaxshi, lekin shu o'rinda bizda natijalar bor. Ya'ni PISA xalqaro tadqiqot natijalari shuni ko'rsatadiki, shu so'rovnomalarda o'quvchilardan so'ralgan, ya'ni raqamli qurilmalarda qanchalik tez-tez foydalanasiz degan savol berilgan. Va butun dunyo mamlakatlari, ya'ni 81 ta davlat ishtirok etgan bo'lsa, ushbu barcha mamlakatlarda shuni ko'rsatadiki, bir soatgacha foydalansa, agar raqamli qurilmalardan, ustoz aytganlaridek, ularni matematika, o'qish, tabiiy fanlar bo'yicha natijalari foydalanmaydigan o'quvchilarga qaraganda yuqori chiqqan. Lekin 2 soatdan ortiq, 5 soat, 6 soat foydalanilgan o'quvchilarda natijalar juda past chiqqan. Albatta, fikrlaringiz o'rinli. Demak, o'quvchilarimizga mobil telefonlarni cheklay olmaymiz, chunki taqiq bu qiziqishni uyg'otadi.
Ya'ni lekin me'yorni to'g'ri me'yorni ustozimiz aytganlaridek, o'sha xalqaro tadqiqot natijalari ham shuni ko'rsatyaptiki, me'yorida, ya'ni foydalanishimiz albatta bu ularni ma'lumotlar topishga imkon yaratadi. Biz ham o'quvchilarning sifatli ta'lim olishlari tarafdorimiz. Albatta, ta'lim rivojlanayotgan, rivojlanish bosqichidagi jarayon va bizning ham bu boradagi muhokamalarimiz yana davom etadi. Biz davlat va jamiyat manfaatlari uchun xizmat qiluvchi har qanday fikr egalariga minbar berishga doimo tayyor ekanligimizni ma'lum qilamiz. Renessans minbari sizning ham minbaringiz. Har kuni soat 20:00 da jonli efirda ko'rishguncha salomat bo'ling. Rahmat katta.